o'rmonda jon bergan ojiza. Rossiya Federatsiyasining Sverdlov viloyati, Yekaterinburg shahri. Kech soat 23:20. Ko'p qavatli uylarning 3-qavatdagi xonadonlarning birida 3 nafar qiz o'zaro suhbatlashib o'tiribdi. Qizlardan biri, ya'ni Barno, sheriklariga gapira turib, qo'l telefoniga tez-tez ko'z tashlab qo'ymoqda. Juda ham zo'r preparat ekan, haqiqatan rezultat kutilgandan ham zo'r. Natija ajoyib umuman. Bu yerda masalan reklama emas. Masalan men xohlamayman kimdir meni orqamdan yoki bu pulga ana qilib reklama qilib, mana biz shuncha pulga tushdik, yo'q. Pulga tushmaysiz hech qachon. Mana shundan olib davolansangiz soch to'kilishi bu 100% yaxshi bo'lar ekan. Okay, hamma soch bilan muammosi bo'lganlarga tavsiya qilasizmi shuni? O'zingiz ishonchlimi ekan? Sochi bilan, soqoli bilan bo'lgan insonlarga minoksidilni tavsiya qilaman. Sidqi dildan aytayapman bular. Rezultatiga 100 minimasman. Soch hosil qildingiz, to'g'rimi? 100%. 100%. Bunga umuman shubha yo'q. Masalan, aldash mumkin. Aldagan odam Xudodan qo'rqish kerak. Bu ochiq aytib olmayman. Haqiqatan ham zo'r. Bo'ldi, aka, katta rahmat. Shu vaqt eshik asta taqqiladi. Barno darhol o'rnidan turib eshik oldiga bordi. Tirqishdan tashqariga mo'raladi-yu, kaltini ortga buradi. Ichkariga ikki yigit bir ayolni yetaklab kirishi bilan eshik yana qulflandi. Yigitlardan biri Barnoga yuzlandi. Mana, olib keldik. O'zing gaplash bu yog'iga. Bir necha kishi qurshovda qolib ketgan mehmon qo'rquv to'la nigohi bilan qarshisida turganlarga tikildi. Nimaga baqirayasan? Telefonda katta ketayotganding-u shallaqi? Unga yaqin kelib qo'shlarini chimirdi Barno. Qo'lidan hech narsa kelmaydi deb o'ylaganmiding? Meni qo'rqitish uchun mana ularni yolladingmi? Bu ishingdan militsiya xabar topsa ko'rasan. O'zini qo'lga olishga harakat qildi asira ayol. Hech kim, hech nima bilmaydi. Bugun oxirgi kuning. O'ligingni it ham topa olmaydigan qilib yo'qotib yuboraman. Bu gapdan keyin tahlikada qolgan ayol eshikka qarab yugurdi. Lekin ikki yigit uning yo'lini to'sdi. Shu zahoti ko'pchilik bo'lib ayolni yerga yotqizishib, oldindan tayyorlab qo'yilgan skotch bilan og'zini berkitishdi. Keyin oyoq qo'llarini ham sikochlashdi. Rossiyaga ketaman. Barno aslida andijonlik. Dadasi bilan onasi ajrashib ketgach farzandlar onaning qo'lida katta bo'ldi. Onasi yengiltakroq ayol edi. Bu farzandlarga ham ta'sir qildi. Akasi ichkilikka rujuq qo'ygan, ba'zida o'g'irlik ham qilib turardi. Mana shu jinoyatning ortidan oxiri qamoqqa tushdi. Barno turmushga chiqib 1 yil ham yashamadi. Aniqrog'i, turmushning jiddiy mas'uliyatini ko'tara olmadi. Oilada nomusli va oriyatlisi o'rtancha akasi edi. U singlisini har qancha to'g'ri yo'lga solishga harakat qilmasin, o'z bilganicha yashashni istagan Barno Rossiyaga qarab yo'l oldi. U yerda 2 nafar andijonlik Iroda va Saida ismli qizlar bilan tanishib, ijarada birga yashay boshlashdi. Bu qizlar opa-singil bo'lib, ularning kattasi, ya'ni Iroda xuddi Barno kabi turmushdan ajrashib, Rossiyaga pul topish ilinjida borgan edi. Shu tariqa ikki yengil tabiat ayol birlashib, fohishalik bilan shug'ullanish rejasini tuzishdi. Hech qancha vaqt o'tmay, ularning bozorda xaridorlar ham paydo bo'ldi. Ko'rni qorong'uda topadi deganlari rost ekan. Barno bir kuni ko'chada o'ziga o'xshagan, axloqi buzuq yana 2 qiz bilan tanishib qoldi. Aniq yashash joyi bo'lmagan bu qizlar duch kelgan joydan panoh topib yurardi. Barno ularni ham uyiga yetaklab kelib, o'z biznesiga yolladi. Mujostalashib. Oradan bir necha oy o'tdi. Bu arada Barno bilan Irodaning o'rtasiga sovuqchilik tushdi. Ular kelishgan bir yigitga xizmat ko'rsatish uchun navbatni talashib, bir-biriga teskari bo'lib qolishdi. Sovuqchilik tobora kuchayib, adovatga aylandi. Natijada uyning xo'jayiniga aylanib olgan Barno Irodaning u yerdan chiqib ketishini talab qildi. Opa-singillar ko'ch-ko'ronni olib, uyni tark etishga majbur bo'ldi. Oradan yana bir necha oy o'tdi. Tuzukroq boshpana topa olmay qiynalgan, ishlari ortga ketgan Iroda alam ustida Barnoga qo'ng'iroq qildi. Gapimni eshit. Yaqin orada andijonliklardan surishtirib,
U yerdagi manzilingni topaman. Keyin uyingdagilarga qarindoshlaringga telefon qilib, bu yerda nima ish qilib yurganingni aytaman. Kerak bo'lsa, rasmlaringni jo'nataman. Menda sharmandayini chiqaradigan hamma dalil bor. Voy, isqirt, nimalar deyapsan? Sen mening sharmandamni chiqarasanmi? Qo'lingdan keladimi? Shu tariqa ikki ayol telefonda daxanaki jang qildi. Barno bu voqeadan keyin irodaning ovozini o'chirish kerakligini o'ylab, tinchini yo'qotdi. So'ng shu yerda ishlayotgan va doimiy mijozlardan hisoblangan Diyor hamda Sarvar ismli o'zbek yigitlardan yordam so'radi. Ularga irodaning manzilini aytib, nima qilishni tushuntirdi. Diyor Rossiyada kirakashlik qilardi. Uning yordamida ish bitirish oson kechdi. Mana shu tariqa yigitlar irodani topib kelib, Barnoning oyoqlari ostiga tashlashdi. Janjalning yakuni. Hamma yog'i sikochlangan ayolni avval qattiq kaltaklashdi. Keyin uchala qiz o'rtada uning sochini tap-taqir qilib qirishdi. Bundan ham ko'ngli to'lmagan Barno yigitlar bilan birga jabrlanuvchini mashinaga ortib, yarim tunda o'rmonga jo'nadi. U yerga yetib borgach, yigitlar irodani mashinadan tushirib, daraxtlar ortiga sudrashdi. Barno mashinada qoldi. Kaltaklangan va qo'llari bog'langan ayolni o'rmonga tashlab, ortlariga qaytishdi. Uning taqdiri o'lik yoki tirik qolishi bu shafqatsiz kimsalarni qiziqtirmadi. Oradan bir necha kun o'tib, Barnoni ichki ishlar xodimlari so'rab kelganida vaziyat oydinlashdi. Iroda olamdan o'tgan edi. Rossiya Federatsiyasi qonunchiligiga ko'ra qotillikda qo'li bo'lgan ikki yigitga tegishli jazo tayinlanib, ular ozodlikdan mahrum qilindi. Barnoning esa mamlakatda qolishi taqiqlandi va tegishli qonuniy chora ko'rish uchun hujjatlar O'zbekistonga yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani sudi Barno Maraimovaning xatti-harakatlarini o'rganib chiqib, unga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Assalomu alaykum. Mana akamiz mana bir oy bo'ldi, bir oy bo'ldi. Ozg'inida 3 kun bor, bir oy bo'ldi. Ha, ozg'inida tishim bir pastdan semirib ketibdi, semirtiradigan ob. 75 kilo bo'ldik. Nech kilingiz oldi? 63 kilo. 75 kilo, 10 kilo, 10 kilo oshdi. Ha? Vay, gap yo'q.